Tanbihul Ghafilin Nabi va rasullarning sayyidi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni. 22-bob. G'azabni yengmoq. Faqih Abu Said Xudriydan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Albatta g'azab o'tdan uchqundir. Kimga g'azab kelsa, tik turgan bo'lsa o'tirib olsin. Agar o'tirgan holda g'azabi to'xtamasa, yotib olsin. Agar yotib olgan taqdirda ham g'azabi kelsa, tuproqqa yumalasin." Abu Said Xudriy Alloh undan rozi bo'lsin Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "G'azabdan saqlaninglar. Albatta u inson yuragida o't yondiradi. Ko'rmaysizmi? Agar birontalaringa g'azab kelgan vaqtda ko'zlari qanday qizarishini va bo'yin tomirlarining bo'rtib chiqishini. Agar sizlardan biror tangiz g'azabdan biror narsani sezsa, yotib yerga yopishib olsin." Va yana aytdilar: "Sizlardan g'azabi tez kelib, tez ketadiganlaring bor. Bittasi ikkinchisi bilan. Sizlardan g'azabi sekin kelib, sekin ketadiganlar bor. Biri boshqasi bilan. Sizlardan yaxshilaringiz g'azabi sekin kelib, sekin ketadiganlaringdir." Abu Umoma Bohli, Alloh undan rozi bo'lsin, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi: "Kim o'ch olishga qodir bo'lib, o'ch olmasdan g'azabini bossa, Alloh uning qalbini qiyomat kunida rizo bilan to'ldiradi." Aytishlaricha, Injilda bunday yozilgan: "Ey odam farzandi, meni o'zingga g'azab kelganda eslagin. Men seni g'azabim kelganda eslayman. Senga bergan yordamimga rozi bo'lgan. Albatta mening senga yordamim o'zingga qilgan yordamingdan yaxshidir." Umar ibn Abdul Aziz g'azabini keltirgan bir kishiga aytdi: "Agar sen mening g'azabimni keltirmaganingda men seni jazolar edim." Alloh taolaning Oli Imron surasining 134-oyatidagi "va g'azablarni ichlariga yutadigan" so'zini iroda qilib aytgan edi. Zikr qilindi. U kishi bir masni ko'rgan ekan, unga ta'zir berishni xohladi. Haligi mast u kishini so'kibdi. So'kayotganida Umar qaytib ketdi. So'ngra so'rashdi: "Ey mo'minlarning amiri, sizni so'kayotganda nima uchun uni tark qildingiz?" "Chunki u mening g'azabimni keltirdi. Shu paytda unga ta'zir berganimda nafsimning g'azabi uchun bo'lar edi. O'zimning hamiyatim uchun musulmon kishini urmoqni xohlamayman" dedi. Maymun ibn Mihrondan rivoyat qilindi: "U kishining cho'risi sho'rvani keltirayotib, bir narsaga qoqilib, sho'rvani u kishining ustiga to'kib yubordi. Maymun uni urmoqchi bo'ldi. Shunda joriya: "Ey xo'jayin, Allohning va g'azablarni ichlariga yutadigan degan so'ziga amal qiling" dedi. U aytdi: "Shunday qildim." Shunda cho'ri: "Va odamlardan kechiruvchilar degan oyatga amal qilgin" dedi. Mihron o'g'li aytdi: "Kechirdim." Shunda yana cho'ri: "Alloh muhsinlarni sevguvchidir oyatiga amal qilgin" dedi. Mihron o'g'li aytdi: "Sen o'zingga yaxshilik qilding. Sen Alloh yo'lida ozodsan." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilindi: "Kimda uch xislat bo'lmasa, iymon mazasini topmaydi. Halimlik u bilan johilning johilligini qaytaradi. Taqvodorlik u harom narsalardan saqlaydi. Xulqlilik odamlar bilan muomala qiladi." Oldin o'tgan kishilarning biridan zikr qilindi: "U kishida bir ot bor edi. U kishi otini ko'p yaxshi ko'rardi. Bir kuni kelib, oti uch oyoqli bo'lib qolganini ko'rdi. G'ulomidan so'radi: "Bu ishni kim qildi?" Shunda g'ulom: "Men" dedi. "Xo'jayini nima uchun?" dedi. G'ulom: "Seni g'amga solmoqchi edim" dedi. Xo'jayini: "Albatta, seni bu ishga buyurgandan, ya'ni shaytondan ranjidim. Endi ketavergin. Sen ozodsan. Ot ham senga" dedi. Faqih aytadi: "Mo'min kishi muloyim, sabr qilguvchi bo'lmog'i lozim. Albatta bu taqvodorlarning xislatlaridandir. Alloh taolo halim kishini o'z kitobidan maqtadi. Albatta kim sabr qilsa va kechirib yuborsa, ya'ni kimki o'ziga yetgan zulmga sabr qilsa va intiqom olmay Alloh uchun kechirib yuborsa, shak shubhasiz bu ishlarning maqsadiga muvofiqdir." Shura surasi 43-oyat.
ya'ni ishlarning haqlaridanki, uning qilguvchisi qilgan ishida ulug' savobga erishadi. Boshqa oyatda aytiladi: "Yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmas." Ya'ni yaxshi so'z bilan yomon so'z barobar bo'lmaydi. Musulmon uchun yaxshi so'zni yomon so'z bilan mukofotlash lozim bo'lmaydi. Siz eng go'zal so'zlar bilan daf qiling. Ya'ni yomon so'zlarni yaxshi so'zlar bilan ketkazing. Banogoh siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qaynoq sodiq do'st kabi bo'lib qolur. Fussilat surasi 34-oyat. Agar sen shunday qilsang, dushmaning do'stga aylanadi. Xuddi qarindosh urug'dek. Alloh taolo do'sti Ibrohimning alayhissalom halimligini maqtadi. Zotan Ibrohim halim, ko'ngilchan va ibodatli kishidir. Hud surasi 75-oyat. Bas, halim kishi gunohlarni kechirguvchidir. Ko'ngilchan odam o'z gunohlarini eslab ko'ngilchanlik qiladi. Ibodatli kishi esa Allohning ibodatiga yuzlangan. Albatta Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga sabrli va halim bo'lishni buyuryapti. U kishiga uli zotdan oldingi payg'ambarlarga shunday zotlar ekanini xabar berdi. Bas ey Muhammad, siz ham o'tgan payg'ambarlar orasidagi sabr matonat egalari sabr qilganidek sabr qiling. Ahqof 35-oyat. Ya'ni kofirlarning yolg'onga chiqarganlariga va aziyatlarga kofirlar bilan urushga buyurilgan payg'ambarlarning sabr qilishidek sabr qiling. Sabot matonat kishilari ishlarida sobit bo'ldilar va keladigan aziyatlarga sabr qildilar. Hasan aytdi. Allohning kalomida keladi. Johil kimsalar bema'ni xitoblar qilgan vaqtida ham omon bo'linglar deb javob qilganlar. Furqon surasi 63-oyat. Ya'ni ularga johillik qilsalar ham yumshoq holda aytdilar. Vahb ibn Murabbahdan rivoyat qilindi. Alloh undan rozi bo'lsin. Aytdi. Bani Isroilda bir obid bor edi. Shayton bu obidni adashtirishni xohladi, lekin qodir bo'lmadi. Bir kuni obid ba'zi ehtiyojlari uchun shaharga chiqdi. Shayton ham u bilan birga chiqdi. Shayton shahvat va g'azab tomonidan uni adashtirmoqchi bo'ldi, lekin bu ishni qilishga qodir bo'lmadi. Keyin qo'rqitmoqchi bo'ldi va unga tog'dan tosh otdi. Tosh unga yetayotgan vaqtda Allohni esladi va Alloh taolo bu narsani undan uzoqlashtirdi. Keyin sher va yirtqich hayvonlar qiyofasiga kira boshladi. Allohni zikr qilganida unga hech narsa qilmadi. Keyin ilon suratiga kirib, namoz o'qiyotgan qadamlariga va jasadiga o'ralib oldi. Hattoki boshigacha yetdi. Agar sajda qilmoqchi bo'lsa, boshiga o'ralib olardi va og'zini ochib, uning boshini tishlamoqchi bo'lardi. U ilonni qo'li bilan o'zidan ketkazib, sajdaga mumkin bo'larli darajadagi joyga ega bo'ldi. Vaqtiki namozdan bo'shaganidan keyin shayton uning oldiga kelib, "Men senga shuncha ishlarni qildim, lekin senga hech narsa qila olmadim. Endi sen bilan do'stlashmoqni istayman. Bundan keyin seni adashtirishni xohlamayman," dedi. Shunda obid, "Yo'q, bugun sen meni qo'rqitmoqchi bo'lding. Alhamdulillah, qo'rqmadim. Endi sen bilan do'stlashmoqqa hojat yo'q," deb javob berdi. Shayton unga, "Sendan keyin ahlinga nima yetishi to'g'risida so'ramaysanmi?" dedi. Obid unga, "Men ularga o'xshab o'laman," dedi. Shayton, "Odam farzandi nima bilan adashtirilganini ham so'ramaysanmi?" dedi. Obid dedi, "Menga odam farzandining qanday zalolatga ketganini xabarini bergan." Shayton aytdi, "Baxillikdan, ortiqcha g'azab, qiziqqonlik va mastlikdan adashdilar. Albatta inson baxil bo'lsa, uning ko'z o'ngida molini kamaytiramiz. Keyin uning huquqidan man qilib, odamlarning moliga rag'bat etiladi. Agar kishi qiziqqon va g'azabli bo'lsa, uni go'daklarning oldidagi koptokdek o'ynatamiz. Agar o'sha o'likni tiriltirsa ham, undan noumid bo'lmaymiz. Albatta u bitta kalimada ham bino bo'ladi, ham buziladi. Agar mast bo'lsa, hamma yomonliklarga yetaklaymiz. Xuddi qo'yning qulog'idan ushlab, xohlagan tomoniga yetaklagandek." Shayton g'azab qiladigan kishining xabarini berdi. U shayton qo'lida bolalarning qo'lidagi to'p kabi bo'lishini bildik. G'azab qiladigan kishi shaytonga asir bo'lmasligi va amalini yo'qotmasligi uchun sabr qilmog'i lozim bo'ladi.
zikir qilindi ki, shayton Musa alayhissalomning oldilariga kelib, "Ey Musa, seni Alloh taolo o'z risolatini berish bilan tanladi. Men ham Allohning yaratgan mahluqlardan biriman. Men ham sening Robbingga tavba qilishni xohladim. Mening tavbamni qabul qilishini so'ragin" dedi. Musa alayhissalom uning gapidan xursand bo'lib ketdi. Shundan so'ng tahorat qilib, Alloh xohlaganicha namoz o'qib, bu so'zlarni aytdi. "Ey Robbim, albatta shayton sening yaratgan bir mahluqing. Sendan tavba so'rayapti. Uning tavbasini qabul qilgan." Alloh aytdi: "Ey Musa, shayton tavba qilmaydi." Shunda Musa: "Ey Robbim, u sendan tavba so'rayapti" dedi. Musoga vahiy keldi: "Ey Musa, men sening duoingni qabul qildim. Unga buyurgan, borib odamning qabriga sajda qilsin. Keyin tavbasini qabul qilaman." Musa xursand holda chiqib unga xabarni yetkazdi. Bu gapdan g'azablanib, o'zini kibrli sanab shayton dedi: "Men odamning tirikligida sajda qilmagan, o'lganida sajda qilamanmi?" Shundan so'ng shayton Musa alayhissalomga: "Ey Musa, sening men haqimda Robbingga borib shafoat qilganing uchun mendan sening haqqing bor. Shunday ekan, bas, senga uch narsa bilan vasiyat qilaman. Va uch xislatda meni esda tutgan. Birinchi, g'azablangan vaqtingda meni eslagan. Chunki men sening qalbingdaman va qon yurgandek jasadingda yuraman. Ikkinchi, dushmaningni tashlab qochayotganingda meni eslagan. Chunki men odam farzandi dushmaniga duch kelgan vaqtda kelaman va unga xotinini, ahlini, moli va bolalarini eslatib qo'yaman. Hatto orqasiga qarab qochguncha. So'ngra nomahram xotin bilan yolg'iz holatda o'tirishdan saqlangin. Chunki men sening unga va uning senga elchisi bo'laman." Luqmon Hakimdan zikr qilindi. O'g'liga aytdi: "Ey o'g'ilginam, uch narsa bilan birgalikda bilinadi. Yumshoqlik g'azab kelganda, shijoatlilik urushga kirganda, birodarlik hojat tushganda zikr qilindi. Tobeiylardan bittalari bir kishining yuziga u kishini maqtabdilar. Haligi kishi: "Ey Allohning bandasi, nima uchun meni maqtading? G'azabim kelganda meni sinab ko'rib, yumshoqligimni topdingmi?" dedi. Javob qildi: "Yo'q." Yana so'radi: "Safar qilganingda meni sinab ko'rib, yaxshi xulqlik holatda topdingmi?" Javob qildi: "Yo'q." So'radi: "Omonat berganda meni sinab ko'rib, omonatiga sodiq deb topdingmi?" Javob qildi: "Yo'q." Keyin: "Sening holingga voy bo'lsin. Birov-birovni mana shu uch xislat bilan sinab ko'rmaguncha maqtamasin" dedi. Aytdilar: "Uch narsa jannat ahlining xulqlaridandir. Ular sahih kishilardagina topiladi. Senga zulm qilgan kishini avf qilmoq, seni biror narsadan mahrum qilgan kishiga bermoq va senga yomonlik qilgan kishiga yaxshilik qilmoq." Alloh taolo aytdi: "Ey Muhammad, marhamatli bo'ling. Yaxshilikka buyuring va johillardan yuz o'giring." A'rof surasi 199-oyat. Rivoyat qilindi: ushbu oyat tushganda Jabroil alayhissalomga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ey Jabroil, bu oyatning tafsiri nimadir?" Jabroil aytdi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, Alloh taolo sizga uzilgan kishingiz bilan bog'lanishingizni, sizni bir narsalardan mahrum qilgan kishiga biror narsa berishingizni va sizga zulm qilganni af qilmog'ingizni buyurdi" dedi. Abu Hurayra aytdi: "Bir kishi Abu Bakr Siddiqni so'kayotganida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'tirgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham Abu Bakr ham jim o'tirib edilar. Haligi odam Abu Bakrni so'kishdan to'xtagandan keyin Abu Bakr unga gapirib qoldi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'rinlardan turib ketdilar. Abu Bakr Siddiq u kishini topib: "Ey Allohning elchisi, meni so'kkanda o'tirgan edingiz. Men gapirganimda nima uchun turib ketdingiz?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam javob qildilar: "U sizni so'kayotganda farishta unga javob qaytarib turganda ana shu holatda o'tirgan edim. Keyin siz unga gapirdingiz.
farishta ketdi. Farishtaning o'rniga shayton o'tirdi. Men shayton o'tirgan joyda o'tirishni o'zimga yomon deb bildim. U yerdan ketdim dedilar. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Uch narsa Alloh taoloning haqqidandir. Birovdan zulm ko'rib mazlum bo'lgan kishi zulm qilgan kishini Alloh roziligi uchun kechirsa, Alloh taolo o'sha kechirgani uchun unga izzatni ziyoda qilib qo'yadi. Banda ko'p mol bo'lishini xohlab, tilanchilik eshigini ochsa, Alloh taolo unga kamchilikni ziyoda qilib qo'yadi. Bir banda Alloh taolo roziligini istab, birovga biror narsa bersa, bergan narsasi uchun unga ko'plikni ziyoda qilib qo'yadi." Ibn Abbosdan Alloh rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Har bir narsaning sharafi bordir. Masjidlar sharafi qibla tomonga qarab o'tirishdir. O'tirganda ham tinchlik bilan o'tirishdir. Tahoratsiz va uxlayotgan kishining orqasida namoz o'qimanglar. Namozdagi vaqtingizda ham chayon bilan ilonni o'ldiringlar. Devorni kiyimlar bilan berkitmanglar. Kim birodarning xatiga ruxsatsiz qarasa, do'zaxga qaragan kabidir. Kim odamlarning kuchlirog'i bo'lishni yaxshi ko'rsa, Allohga tavakkul qilsin. Kim odamlarning hurmatlirog'i bo'lishini yaxshi ko'rsa, Alloh taologa taqvo qilsin. Kim odamlarning boyrog'i bo'lishni yaxshi ko'rsa, Allohning qo'lidagi narsani o'zining qo'lidagi narsadan ishonchliroq bilsin." Keyin aytdilar: "Yomonlaringizning xabarini berayinmi?" Shunda sahobalar: "Ha, ey Allohning rasuli," dedilar. Aytdilar: "Kim o'zi yolg'iz ovqatlansa, yordamini man qilsa, qulini kaltaklasa, o'sha odam yomonlaringizdir." Keyin: "Bundan ham yomonining xabarini berayinmi?" dedilar. "Ha, ey Allohning elchisi," deyishdi. Aytdilar: "Insonlarga g'azab keladigan va insonlar unga g'azab qiladigan kishidir." Keyin: "Bundan ham yomonining xabarini berayinmi?" dedilar. "Ha, Rasululloh," deyishdi. Ul zot aytdilar: "Hojatmandga yordam bermaydigan, uzrni qabul qilmaydigan, gunohni kechirmaydigan kishilardir." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Bundan ham yomonrog'ining xabarini berayinmi?" Sahobalar: "Ha," deyishdi. Rasululloh alayhi salom aytdilar: "Yaxshiligidan umid qilinmaydigan va yomonligidan omon bo'linmaydigan kishilardir." Yana dedilar: "Iso alayhi salom Bani Isroil oldida turdilar va dedilar: "Ey Bani Isroil, jahillar oldida hikmat bilan gapirmanglar. Hikmatga zulm qilib qo'yasizlar. Hikmatni hikmat ahlidan man qilmanglar. Ularga zulm qilib qo'yasizlar. Robblaringiz oldida fazilatlaringizni botil qiladi. Ey Bani Isroil, ishlar uch xildir. Birinchisi, uning to'g'ri yo'l ekani ravshan bo'lgan ishdir. Unga ergashinglar. Ikkinchisi, xatosi zohir bo'lgan ish. Undan qochinglar. Uchinchisi, bir ishki unda ixtilof qilinsa, uni Allohga va payg'ambariga qaytaringlar." Ba'zilari aytdi: "Zuhd dunyoda to'rt xildir. Birinchisi, dunyo va oxirat ishida Alloh va'da qilgan narsaga ishonish. Ikkinchisi, xalqning maqtovi va yomonlashi uning nazarida bir xil bo'lmog'i. Uchinchisi, amalida ixlos qilmog'i. To'rtinchisi, unga zulm qilgan kishidan gunohini o'tib yuborishi. Qo'l ostida ishlaydiganga g'azab qilmasligi, yumshoq va sabrli bo'lmog'i." Abu Dardodan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Bir kishi u kishining oldilariga kelib: "Menga kalimalardan o'rgatingki, Alloh taolo shulardan foyda bersin," dedi. Abu Dardo: "Men senga Alloh taoloning ulug' darajadagi savobiga yetadigan kalimalarni tavsiya qilaman. Nima yesang, toza halolidan yegin. Alloh taolodan rizqingni kunma-kun so'ragin. O'zingni o'lganlardan hisoblagin. Hurmatingni Alloh uchun ber. Senga aziyat bersa yoki so'ksa aytgin: hurmatimni Alloh uchun berdim. Va agar sen yomonlik qilsang, Allohdan istig'for so'ragin," dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilindi: "Uhud jangida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tishlarini sindirishdi. Bu ish sahobalarga qattiq tegib: "Ey Allohning rasuli, ularni duoibad qiling.
ular bizning ko'z o'ngimizda sizga zarar qildilar-ku deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Men la'nat qilish uchun yuborilmadim, balki duo qiluvchi va rahmat qiluvchi qilib yuborildim. Ey Parvardigorim, qavmimni hidoyat qilgin. Ular bilishmaydi." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim musulmonlarni yomonlashdan tilini tiysa, Alloh taolo qiyomat kunida uning musibatiga kushoyish beradi. Kim g'azabini to'ssa, Alloh taolo qiyomat kuni unga qiladigan g'azabidan najot beradi." Mujohiddan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kuni tosh ko'tarib, qaysi birlari kuchliroq ekanini namoyish qilayotgan qavmning oldidan o'tdilar. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam so'radilar: "Bu nima?" Shunda ular "Katta tosh" deyishdi. Rasulullah alayhi salom aytdilar: "Sizlardan undan kuchliroq nima ekanini aytayinmi?" Shunda ular "Ha, ey Allohning elchisi" deyishdi. Ul zot aytdilar: "Bir kishi bir og'aynisi bilan dushmanligi bo'lsa, unga hamroh bo'lgan shaytonni yengib, u birodariga gapirsa, o'sha kishi eng kuchli odamdir" dedilar. Boshqa rivoyatda tosh ko'tarib musobaqalashayotgan qavmning oldidan o'tdilar va ularga aytdilar: "Sizlar o'zingizni tosh ko'tarish bilan kuchlimiz deb bilasizlarmi? Men sizlarga undan ham kuchlirog'ining xabarini berayinmi?" Shunda sahobalar "Ha" deyishdi. Ul zot aytdilar: "Unday kishi g'azabini yutib, keyin sabr qiluvchi kishidir." Yahyo ibn Muozzan zikr qilindi: "Kimki o'ziga zulm qilgan kishini duoibat qilsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambarlar ichida xafa qiladi va shaytoni layinni kofirlar va shaytonlar ichida xursand qiladi. Kim zulm qilgan kishini kechirsa, iblis layinni kofirlar va shaytonlar ichida xafa qiladi. Hamda Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambarlar ichida xursand qiladi." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Qiyomat kunida nido qilguvchi nido qiladi. Savoblari Alloh taolo ustida bo'lgan kishilar qayerdalar? Odamlarning ichida kechirib yuboruvchilar turadilar va ular jannatga kirgaydirlar." Ahnaf ibn Qaysdan so'raldi: "Insoniylik nimadir?" Aytdi: "Mansab, davlat berilganda tavozuli bo'lish, qudratli vaqtda kechirish va minnatsiz berishdir." Atiyadan rivoyat qilindi: "Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Mu'minlar yumshoq va muloyim bo'lishadi. Xuddi majbur qilinmasdan yoki urilmasdan yurib turgan tuya kabi. Yetaklansa ergashadi, yoki toshning ustiga cho'ktirilsa cho'kadi." Faqih aytadi: "Sizlarga g'azab kelganda sabr qilish lozim bo'ladi. G'azab kelganda shoshilmanglar. Shoshilishdan saqlaninglar. Shoshqaloqlikda ham, sabrda ham uch narsa bordir. Shoshqaloqlikdagi uch narsa: birinchisi, ichida pushaymon bo'ladi. Ikkinchisi, odamlar oldida malomat qilinadi. Uchinchisi, Alloh oldida jazolanadi. Sabrdagi uch narsa: birinchisi, ichida xursand bo'lish. Ikkinchisi, odamlar oldida maqtanish. Uchinchisi, Allohdan savob olish. Albatta, yumshoqlik avvalida achchiq, oxirida shirin bo'ladi. Aytilganidek, yumshoqlikning mazasi boshida achchiq, oxirida asaldan shirin bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.